birinci kuningiz. Ko'pchilik so'rashadi, yangi boshlaganlarda natija qanday bo'ladi, foyda qanday bo'ladi. Men hech qachon ularga aniq javob bermayman, chunki ko'pchilik qancha foyda olishi o'ziga bog'liq. O'zingizdan misol keltiring, ish bugungi birinchi kuningiz qanday kechdi? Qancha pul bilan boshladingiz? Necha marta aylantirdingiz? Qancha foyda qildingiz va kunni qanaqa daromad bilan yakunlashni rejalashtirdingiz? 1400 dollar bilan kirdim sohaga, mana bir kun ichida to'g'risi 40 dollar sof foyda bo'ldi, lekin bu hammasi o'ziga yarasha qiyinchiligi bor, lekin ishlasa realni bo'ladigan narsa. 1400 dollar necha marta aylantirdingiz? 40 dollar foyda bo'ldi. 3 marta aylantirdim. 3 marta aylantirdingiz. Endi gap albatta isboti bilan bo'lish kerak. Ko'rsata olasizmi bizga misol uchun o'zingizning istoriyalaringizni, kartangizga tushgan pullarni va istoriyadagi amalga oshirgan orderlaringizni hammasini? Mana bu P2P'ni prilojeniyasi Binance'da. Ana završena degani ko'rib turibsizlarmi? Bu završena bu уже bitimni tugatilgan holati hisoblanadi. Mana 6 million 688 9500 ga sotganman. Bundan tashqari o'sha bank ilovangizdagi istoriyasini ham ko'rsatsangiz, menimcha yana ham aniqroq ma'lumot bo'lardi. Hurmatli do'stlar, mana bugungi qilgan savdoim 16 million 500 ni qancha 18 mingdan oshdi. Bu degani juda ham yaxshi. Ya'ni o'sha siz hozir P2P da sotganingizdan, orderlarni amalga oshirganingizda kartangizga tushgan pul miqdori. Endi esa monitoringni ko'rsating, bugungi umumiy pul aylanmangiz bilan tanishishni ko'pchilik xohlaydi. Ularga qiziq ko'pchilik. Tak, mana monitoring ko'rsangiz 57 million pul chiqqan va 75 million 600 kirgan mana. Mana ko'rishingiz mumkin do'stlar, har bir amalga oshirilgan orderlardan kelgan summalarni isboti dalil bilan ko'rsatib bermoqdalar. Agar siz ham ushbu sohada ishlab, onlayn savdo orqali daromad ko'rishni istasangiz, bosh sahifadagi link orqali Telegram kanalimizning adminiga murojaat qiling. Biz sizga ushbu sohani noldan o'rgatamiz.